Yaxki kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan denglar. To'ppa to'g'ri. Davay bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey, baxtli bu ukajon. Ishbilarmon xotin olibsan. Shukur aka, shukur. Ey qo'shni. Tinchlikmi, qayoqqa ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizni bir makiyaj qildirgan keluvdik. Manga kelgan bilan. Necha yozdirasizlar o'zi? 5ga. Davay, davay, tezlashinglar. Tez kiringlar. Chopalang. Ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ular. Voy rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik. Xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kirdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi zitta gitta, bunisi gladopala lopasi bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda yerlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu, aya, nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashdimi? O'lsin shu keliningiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tur. Oldimga tur, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. A, man ham nima qilay, bo'yadida bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan sochini bo'yatib. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra eklerda bo'yasangiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar kraskadan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A, qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A, salonchimanda kerak bulan. Aya? Nima ovqatni o'zingiz qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsatingmi? Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onangning dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Dilbar ey dilbar, ko'zi qaro dilbar.